Rostdan 5 kishi bilan gaplashasiz. Sakkizta. Yo'q, to'g'risi. Ha, har oyda ham sakkiztasi 400 dollardan pul beradi. Ha, bekordan bekor bermasa kerak. Yo, sevishasizmi ular bilan? Типа boshini aylantirasizmi? Sevishaman. Hali yomon ishlar qilmaysizmi? Qanday yomon ishlar? Masalan? Qilib endi ya gapiring. Bitta ko'rsating. Bitta ko'rsating. Ha, ya, endi haligi unaqa mashinalar. Ya, bitta ko'rsatingchi. Ha? Bitta ko'rsating. Yaqinroq siz ko'rsatam. Ha, endi. Ha, totoy. Bo'pti, yaqinroq siz ko'rsatam. Yo, hozir to'xtang, to'xtang. 100 gramm. Yuzim hamma yo'q идеальный da mana. Ha, juda ideal. Булочка ga o'xshaysiz. Булочка cham Esim o'zimda. Eslash Endi videolar gavda ham borda Qarang endi. lekin. Gavda ham borda mana. Tushunyapsizmi? Ya, mada gavda ham bor-da. Qayerda gavda bor? Ha, siz hozir Qorincha 15 kilo. I. Qorincha deb turib, o, hali 5 ta yigitingizga gapilaman. Press. Ko'rdingizmi, bitta qiz makrini qarang, shuni o'rningizdan turg'azib qo'ydi. Ya, endi gapiryapsiz, o'yla qorincha deb. Mo pressda mo. Qanday press? Qorningizni shuni maykani shuni ko'taring, nima? Tezda keling deb bolasizda oldimga.